Assalomu alaykum, qadrdon yurtdoshlar va assalom O'zbekiston ko'rsatuvining doimiy muxlislari. Assalomu alaykum, kundan kunga chiroy ochib borayotgan go'zal diyorimizning qadrli mehmonlari. Yana telekran orqali sizlar bilan yuzlanib turganimizdan behad mamnunmiz. Istagimiz yana bir qarshi olgan tongimiz energiyaga to'la bo'lsin va oldinda bizni kutib turgan ish kunimiz esa unumli, barakotli bo'lsin. Dilimizdagi eng ezgu istaklarni sizlarga tilagan holda keling hozir ko'rsatuvimizni bugun efirga uzatiladigan lavhalar, sahifalar, suhbatlarning qisqacha mazmunini ko'zdan kechirib olaylik. Gulzodaxon, buni qarang, hademay fevral oyining 12-chi sanasi ham yetib kelibdi. Ha, albatta. Lekin bugungi sana ham juda bir muhim sana ekan. O'zbek san'ati rivojiga munosib hissa qo'shgan san'atkorlar tavallud topgan kun ekan bugun. Shulardan O'zbekiston Respublikasi xalq artisti mana Gali Ismailova tavallud topganlar, qolaversa O'zbekiston Respublikasi san'at arbobi Rustam Abdullayev. Hamza keling, hozir hammasini aytmaylik. Hali chunki oldinda taqvim sahifamiz bor. Oo, keling, qolgan ma'lumotlarni taqvimdan bilib olamiz. Marhamat. Пармин Сакус Токузен Чиил, инглис Табиат Шунаса, Замунави, Эволюция Назария Сасос Чиса, Чарльз Дарвин Тавали Топкен, Утугульген Санада, Дунионин Барничи Мумликет Лерде, Дарвин Кунан Шоленеде. 1923 yil O'zbekiston xalq artisti balletmeyster Galiya Ismailova tavallud topgan. U balerina, raqqosa, xoreograf va pedagog sifatida faoliyat yuritgan. 1944 yil italiyalik aktrisa, xonanda va prodyuser Claudio Mori tavallud topgan. Uning Adriano Celentano bilan suratga tushgan filmlari mashhur. 1947 yil O'zbekiston Respublikasi san'at arbobi kompozitor Rustam Abdullayev tavallud topgan. U qator simfonik poema, fortepiano va orkestr uchun konsertlar, kamer vokal, xor va boshqa asarlar muallifi. 1959 yil suv polosi bo'yicha jahon olimpiya o'yinlari chempioni Erkin Shagayev tavallud topgan. 1 Yaqinda davlatimiz rahbarining bir emas ikki qarori milliy raqs san'atimizning rivojiga daxldor ekanligi bu mamlakatimiz xalqi aholi uchun juda ham katta voqelik bo'ldi. Bu qarorlardan san'at sohasini barcha vakillari birdek quvondi desa mubolag'a bo'lmaydi. Albatta, xabarim bor, Hamza. Shu yil 5-fevraldagi raqs san'at sohasida yuqori malakali kadrlar tayyorlash tizimini tubdan takomillashtirish va ilmiy salohiyatini yanada rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi hamda milliy raqs san'atini yanada rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarorlari menimcha ham o'zbek san'ati rivojidagi yangi sahifalarni ochib beradi. Keyin bilasizmi shu raqs haqida so'z ochilganda esimga tushadi yoshligimizda, bolaligimizda shu ota-onalarimizdan, yosh ulug'lardan eshitardik bahor raqs ansambli haqida.
Bahor Aksansamni har bir raqqosasini ismi, familiyasi bilan bilishardi, tanishardi, juda yaxshi ko'rishardi, hurmat qilishardi. Hozir yurtimiz uchun, hammamiz uchun, nafaqat ijod ahli, butun O'zbekiston uchun eng bir quvonarli xushxabarni aytib qo'ymoqchiman. Bahor raqs ansambli qayta tiklanar ekan. Qarang, zo'r-ku. Demak, bahor yaqinlashgan sari bahor ansambli qaytdi. Qadrli muxlislar, siz Assalom O'zbekiston dasturini tomosha qilyapsiz. Mana studiyamizga birinchi mehmonimiz ham yetib keldilar. O'zbekiston turizmni rivojlantirish davlat qo'mitasi bosh mutaxassisi Sardor Hakimov bo'ladilar. Xush kelibsiz Sardor aka. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz Sardor aka. Sardor aka, endi bugun siz bilan suhbatimiz mavzusi O'zbekiston turistik mahsulotlarini ommalashtirish va joylarda etnoturizmni rivojlantirish bo'lar ekan. Dastavval etnoturizmning mohiyatiga to'xtalib o'tsak. Turizm sohasida etnoturizm tushunchasi yangi bo'lishiga qaramay, bir qator ishlar amalga oshirilgan. Xususan bunda O'zbekiston Vazirlar Mahkamasi huzuridagi Millatlararo totuvlik va do'stlik aloqalari qo'mitasi, Tashqi ishlar vazirligi, Madaniyat vazirligi, Sport vazirligi hamda Turizm qo'mitasi bilan birgalikda mazkur sohani rivojlantirish bo'yicha chora-tadbirlar ishlab chiqilib, bugungi kunda etnoturizm mahallalari ro'yxati shakllantirildi. Sardor aka, endi mana tomoshabinlarimiz orasida ham suhbatdan keyin savolga o'rin qolmasligi kerak. Shuning uchun etnoturizmni o'zi nima? Nima degani? Etnoturizm deganda umuman etno so'ziga agar biz izoh beradigan bo'lsak, yunon tilidan olingan bo'lib, ba'zi nazariyalarda mualliflar tomonidan xalqning kelib chiqishi, turmush tarzi, yagona tili, madaniyati, qadriyati, urf-odati, umuman o'sha xalqning yashash sharoiti, o'zini o'zi anglashi biz o'sha etno deb tushunadigan bo'lsak, etnoturizm bu o'sha xorijiy yoki mahalliy turistning o'sha qishloq yoki mahallalarga borib, uni o'sha yashash sharoiti, tili, dini, madaniyatini, urf-odatlarini kelib chiqishi hammasi bilan tanishtirish kerak. Qadriyatlarni agar u ko'rib borib ko'radigan bo'lsa, buni biz etnoturizm deb atashimiz mumkin. Ana endi shu etnoturizm hududlari bugungi kunda bizni ko'proq qaysi viloyatlarimizga to'g'ri keladi? Etnoturizm hududlariga biz har bitta hududda o'ziga xos o'sha millat vakillarini yashaydigan o'sha mahalla, qishloqlarda biz etnoturizm hududi desak bo'ladi. Bugungi kunda o'sha hamkorlikda ish olib borib, biz respublika bo'yicha 33 ta mahalla va qishloqlarda o'sha etnoturizm mahallasiga mos hududlarni aniqladik. Bugungi kunda u yerda o'sha hunarmandchilik, ularni o'sha folklor ansambllarini shakllantirish orqali o'sha turistlarni jalb qilish choralarini ko'rmoqdamiz. Demak, o'sha O'zbekistonga kelgan turistlarga shunaqa joylarni ham ko'zdan kechirish, borib aylanib tomosha qilish taklif qilinadi. Va men o'ylaymanki, turistlarga shunisi bilan qiziqki, hech bir o'sha voha viloyatlarini, vodiylarini o'sha hunarmandchiligini oladigan bo'lsak, ishlari bir-biriga o'xshamagan holda. Hammasi o'zini bir kelib chiqish joyidan shakllantirilgan, mana zargarlik, boshqa hunarmandchilik ishlari o'xshamagan holda, shuning uchun ham turistlar boshqacha bir qiziqish bilan qarashsa kerak. Juda to'g'ri. Mana keyin Sardor aka aytib o'tdingizki, o'sha etnoturizm bizda bu yangi tushuncha, yaqinda kirib keldi deyapsiz. Mana shu etnoturizmni faollashtirishda boshqa davlatlarni, xorijiy mamlakatlarni ham etnografik bir nima deydi, tajribalardan foydalanilyaptimi? Ha, albatta, aynan etnoturizm yo'nalishida biz Turkiya tajribasi, Rossiya Federatsiyasini ko'rishimiz mumkin. Yana bir etnoturizmni qiziq jihati shundaki, etnosport degan tushuncha ham bor. Bu o'sha millatda o'zini bir xalq o'yinlari, mana agar biz ko'rishimiz mumkin, arqon tortish, kamondan o'q otish, mana bizning buyuk simolarimiz o'sha milliy xalq bayramlarida o'tkazib kelishgan, Navruz arafalarida. Shunisi ham qiziq. O'sha etnosport orqali ham biz turistlarni yanada
jalb qilish imkoniyati mavjud bo'ladi. Demak, qarang, o'sha mana Turkiyadan, xorijiy bir nechta mamlakatlardan tajribasidan foydalanyapmiz dedingiz. Mana shu yangi tushunchani qisqa muddatda yo'lga qo'yib, buni faollashtirish uchun faollashtirib kelajakda bir yaqin oylarda deymizmi, yaqin yillarda o'sha xorijiy davlatlarda davlatlar darajasiga olib chiqish mumkinmi? Ha, albatta, bugungi kunda o'sha aynan xorijdan tashrif buyurayotgan sayyoh turistlar faqatgina Samarqand yoki Buxoroni o'sha tarixiy obidalar tarixiy obidalariga boribgina qolmay, asosiy qismini biz o'sha aynan etnoturizm bo'yicha qishloqdagi o'sha yashash sharoiti, ularni demak o'sha kundalik hayotida qilinadigan mehnat, o'sha dehqonchiligi, hunarmandchiligi, chorvachiligini yoki o'sha ayollarimiz pishiradigan taomlari, tandirda non yopishi yoki o'sha pilla orqali matolarni to'qishi, gilam to'qishi, shunisiga qiziqib kelyapti desa adashmagan bo'laman. Chunki haqiqatda to'g'ri aytadilar, etnoturizm yaxshi. Mana arab davlatlariga, Misr davlatlariga sayohatga borgan bir-ikkita tanishlarimiz bilan suhbatlashganimizda aytishdiki, o'sha umumiy, masalan, bitta avtobusda nima deydi, yo'nalish bo'yicha olib chiqadi-ku sayohatga tur kompaniya, jamoaviy. Shundan tushib qolardim-da deydi, tushib o'sha qishloqlarga kirib ketardim, ko'chalarni, mahallalarni aylanardim. Rostdan ham u ko'proq qiziq turistlar uchun, to'g'rimi? Ha, albatta, bizda yana etnoturizm qishlog'i yoki mahallasi degan tushunchadan tashqari xabaringiz bo'lsa kerak, turizm mahallasi, turizm ovuli, turizm qishlog'i degan tushunchalar ham o'sha prezidentimiz tomonidan belgilab berilgan 5781 sonli farmonda ham ko'rsatib o'tilgan. Turizm mahallasi nima o'zi degan savol tug'ilishi mumkin sizlarda. Turizm mahallasi bu aynan o'sha mahalla atrofida yoki mahallani o'zida joylashgan o'sha turizm obyektlariga egaligi, uni demak o'sha hunarmandchilik ustaxonalari borligi va o'sha mehmon uylari borligi, uni o'sha tog' umuman ekoturizm, agroturizm salohiyati yuqori bo'lgan mahallalarni biz o'sha turizm mahallasi, turizm ovuli, turizm qishlog'i maqomlarini berish ishlarini ham olib boryapmiz. Bugungi kunda 23 ta respublikamiz bo'ylab 23 ta mahalla o'sha turizm mahallasi, turizm qishlog'i maqomini olishga sazovor bo'lib kelmoqda. Endi mana bugungi kunda juda quvonarli holat haqiqatda, turizm sohasi O'zbekistonda borgan sari qamrovi, vakolatlari, doirasi kengayib boryapti, rivojlanib boryapti. Bu juda ham yaxshi ish, har tomonlama nima deydi, xalqimizni yashash tarzini, turmush tarzini rivojlantirishga ham juda katta hissa qo'shadigan sohalardan, yo'nalishlardan biri. Mana shu xayrli ishda sizlarga kuch-quvvat tilaymiz, zafarlar tilaymiz, muvaffaqiyat tilaymiz. Charchamasdan mehnat qilinglar, xizmat qilinglar va xalqni duosini olinglar. Umuman olganda, turizmning asosiy maqsadi bu yerda o'sha hududlarimizning chekka-chekka nuqtalaridagi qishloqlar, mahallalar, ovullarni demak ijtimoiy rivojlantirish, aholini ish bilan ta'minlash, aholi daromadini oshirishdir. Shuning uchun o'ylaymizki, bu borada hammamiz birlashib harakat qilsak, turizm salohiyatimiz jahonga keng tarqalib, tashrif buyuradigan turistlar sonini ham oshirishimiz va O'zbekistonimizni rivojiga yanada hissa qo'shishimiz mumkin bo'ladi. Albatta, rahmat. Va biz ham televideniya xodimlari, ko'rsatuvlar ijodkorlari qo'limizdan kelgancha mana shunaqa suhbatlar uyushtirib, turizm vakillari bilan, xodimlar bilan yoritib borishga harakat qilamiz albatta. Sizlar bilan hamkorlik ishlaganimdan xursandman. Rahmat, sabr qilishgansiz. Qadrli muxlislar, ko'rsatuvimizni Xorazm viloyatidagi muxbirimiz tayyorlab yuborgan lavha bilan davom ettiramiz. Marhamat. Mamlakatimiz keyingi yillarda dunyo nigohi va diqqat markazida bo'lib turgan hududlardan biriga aylandi. Bunga albatta yurtimizni jahonga tanitish, uning turli sohalardagi imkoniyat va salohiyatini to'laqonli namoyon etish orqali erishilyapti. Xususan turizm sohasini oladigan bo'lsak, yurtimizga keluvchi sayyohlar sonining keyingi 2-3 yil ichida shiddat bilan o'sib borayotganiga guvoh bo'lishimiz mumkin. Xorazm viloyati ham ayni jihatdan yaxshi ko'rsatkichlarga erishib, o'z imkoniyat va salohiyatini yanada oshirish borasida tinmay izlanayotgan turizm maskanlaridan.
Bu yerdagi osori-atikalar, tarixiy yodgorliklar, madaniy meros obyektlari har doim sayyohlar e'tiborini tortib kelgan. Xalqaro aloqalarning rivojlanishi, turizm sohasining tubdan isloq qilinishi, chet el fuqarolariga yurtimizga kirishlari uchun qulay sharoitlar yaratilayotganligi bu qiziqishni yanada oshirdi. Shu o'rinda turizm sohasini rivojlantirishda muhim omil bo'layotgan samarali mexanizm qismlaridan bo'lgan turoperatorlik faoliyatiga e'tiboringizni qaratmoqchimiz. Chunki aynan turoperatorlar yurtimizga sayyohlar oqimini jalb qilish, ularga qator xizmatlar taklif qilish orqali soha rivojiga munosib hissa qo'shmoqdalar. Xo'sh, turoperatorlik nima? U qanday faoliyat yuritadi? Bu haqda mutaxassis fikri bilan qiziqdik. Turoperator bu uyushgan sayyohlar guruhlarini tashkil qiluvchi faoliyat bilan shug'ullanuvchi tashkilot. Bu asosan xizmatlarni eksport qiluvchi hisoblanadi. Demak, bu o'zi turistik yo'nalishlar, turistik paketlarni ishlab chiqib, uni chet davlatlarga sotish bilan, shuni bilan birgalikda mahalliy sayyohlarga sotish bilan shug'ullanadi. Turoperator bilan turagentning asosiy farqi shundaki, turoperator sotadigan mahsulotlarni o'zi ishlab chiqadi, ya'ni turistik marshrutlarni, turistik paketlarni, turagent bo'lsa shu turoperator ishlab chiqqan mahsulotlarni, paketlarni, xizmatlarni sotib, xizmat ko'rsatadi. Demak, agent bu turoperatorga xizmat qiluvchi tashkilot, turoperator bo'lsa o'zi ishlab chiqaruvchi tashkilot. Bir vaqtning o'zida turoperator ham agent bo'lishi mumkin, ham turoperator bo'lishi mumkin. Bu hamkori bilan tuzilgan shartnomaga muvofiq ish olib boradi. Xorazmda birinchi turoperatorlik faoliyati 2001-yilda yo'lga qo'yildi. Sababi hali bu sohada yetarli mutaxassislarimiz bo'lmagan. Bo'lgani bilan bu faoliyatni to'g'ri tashkil qilib bilinmagan. Sababi ayrim muammolar bo'lgan, bu kommunikatsiya tizimlari yoki internet tizimlariga yoki aloqa tizimlarida muammolar bo'lganligi sababli bu narsa yetarli darajada tashkil etilmagan. Ana keyingi vaqtda kelib turoperatorlik faoliyati agar oladigan bo'lsak 12-13 yillarda bu ko'rsatkich 10 taga yetdi. Mana hozirga kelib bugungi kunda va yaqinda bu statistik ma'lumotlar bilan qiziqib boraman, o'rganib ko'rsam viloyatda 58 ta turoperatorlik faoliyati bilan shug'ullanuvchi, demak, firmalar ishga tushgan. Bu albatta yaxshi. Bular bugungi kunda mahalliy va xorijiy sayyohlarni Xorazm viloyatiga, qolaversa O'zbekiston, undan ham qolaversa O'rta Osiyo bo'ylab sayyohlik yo'nalishlarini tashkil qilish bo'yicha o'z faoliyatlarini olib boryaptilar. Eshitganingizdek, turoperatorlik biz uchun garchi nisbatan yangi yo'nalish bo'lsa-da, muntazam rivojlanish bosqichini o'tib kelmoqda. Turistik firmalar chet ellik va mahalliy sayyohlarga turizm yo'nalishlaridan tortib, qanday, qayerda, qanchadan ovqatlanish, mehmonxona, kommunikatsiya, tibbiyot, huquqiy maslahat kabi zarur bo'lgan taklif va tavsiyalar, maslahatlar ham berishadi. Bir so'z bilan aytganda, sayyoh o'zini har tomonlama bexavotir, himoyalangan, shu bilan birgalikda emin erkin sezishi uchun sharoitlar yaratib beradi. Yurtimizning turistik imkoniyatlarini targ'ib qilib, mehmonchorlaydi. Ma'lumot o'rnida aytib o'tmoqchimizki, o'tgan 2019-yilda Xorazm viloyatining turistik yo'nalishlari bo'ylab 2.6 million nafar sayyohga xizmat ko'rsatilgan bo'lib, shundan 421 ming nafari xorijlik sayyohlardir. Albatta, hududda bu ko'rsatkichni bir necha barobarga ko'paytirish imkoniyatlari mavjud. Ayni paytda shu yo'nalishdagi sa'y-harakatlar davom etmoqda. Bunda viloyatdagi turoperatorlar ham samarali faoliyat ko'rsatishga intilishyapti. Bahor kelishiga yaqin kunlar qolishi bilan insonda qanaqadir bir charchoq, holsizlik seziladi. Sezgansizmi siz ham shuni? Gapirmang, juda ko'p sezganman. Hattoki ishga borgandan tushlikka yetib bormasdan odam energiyasi tugab qoladi. Ha, shunaqa.
Lekin aynı şu kezlerde, şu vaqtlarda doğru ovqatlanishga e'tibor qaratsak, tez o'tib ketadi. Menimcha holsizlik ham bo'lmaydi. Va to'yimli nonushta ham qilish kerak. Ha, to'yimli nonushta ham qilish kerak. Buni o'zimda ham sinab ko'rganman-da. Keling, hozir dasturxon atrofida yig'ilib, bizni ko'rsatuvimizni tomosha qilayotgan muxlislarimizga yoqimli ishtaha deylik va shu nomli ko'rsatuvimizning yoqimli ishtaha sahifasini e'tiboringizga havola etaylik. Marhamat. Qadrli muxlislar, studiyamizda mehmon bor. Aynan Assalom O'zbekiston dasturida bir necha bor mehmon bo'lib ishtirok etganlar va o'zlarining eng yaxshi, eng samimiy maslahatlari bilan barchamizni xursand qilganlar. Biz bilamizki, psixolog Zilola To'laganova. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum Zilola opa. Menimcha tomoshabinlar ham qo'shilsa kerak, fikrimizga sog'inib qoldingiz Zilola opa. Albatta, rahmat. Men ham sog'indim. Savollarimiz ham ancha ko'payib qoldi. Men juda ham xursand bo'laman. Qancha savol berilsa, demak, insonlar o'zini ustida ishlayapti deb juda ham xursand bo'laman. To'g'ri. Shuning uchun bugun boshingizni og'ritib qo'yishimiz mumkin. Savollar. Men tayyorman. Tayyorlanib kelganman. Albatta, kayfiyatim. Boshim og'rimaydi. Chiroyli qilib, tayyorgarlik ko'rib kelganman. Endi bugun yana ana orada har galgidagi o'zimizni qiziqtirgan savollarga o'tib ketib qolishimiz ham mumkin, lekin ko'rsatuvimizni bizga muallifimiz, rejissyorlarimiz belgilab bergan asosiy mavzusi bu bugungi kundagi eng bir dolzarb mavzulardan biri desak ham bo'la va bo'lmaydi, ya'ni o'sha oiladagi, xonadonlardagi otalar va farzandlar o'rtasidagi muomala, munosabat, madaniyati haqida gaplashamiz. Xullas, otalar haqida. Otalar haqida. Qarang, mana otalar etlarimiz junjikishib boshlandi. O'sha hayajon, o'sha holatlar. Otalar so'zini o'zida bugun ba'zi bir deymiz, ba'zi bir otalarimiz o'sha otalar, men otaman, men boshqaruvchiman. Men farzandimning yo'lboshchisiman. Mana shu so'zlardan ba'zi bir otalarimiz uzoqlashib qolishdi. Ya'ni o'sha tarbiya faqat mening bo'ynimda emas. Men faqatgina o'sha moddiy narsani ta'minlab beraman degan tushunchalardan biroz qochishimiz kerak. Hurmatli aziz otalarimizga men iltimos qilardimki, bugun juda ham chiroyli ekran qarshisiga shunaqa yaqinroq o'tirishlarini xohlardim. Bugun o'sha otalarni haqiqiy o'sha ota obrazi, nima uchun otalar, nima uchun yo'l boshlovchi, nima uchun boshqaruvchi, aynan shu so'zlarni o'zlariga ko'proq berishlari kerakki, nega men uzoqlashyapman? Nega mening farzandim menga beradigan savolni boshqalardan so'rayapti? Misol uchun, nega mening farzandim boshqalarning otasini maqtayapti? Misol uchun, bugun qo'shtirnoq ichidagi o'sha ba'zi bir o'sha xunuk so'zlarni ishlatishga, ya'ni eslashga majbur bo'lyapmiz. Nima uchun? Chunki mana shu so'zlar bizni xavotirga solishni boshladi. Shuning uchun ham bugun shu dolzarb mavzu ekan, otalar bugun o'sha har bir harakatni o'zida, xarakterni o'zida, har bir xislatni o'zida uyg'otish kerak bo'lgan holatni aslida farzand ko'rishdan oldin yigitlarimiz o'zlariga singdirib olishlari kerak bo'lgan holatlar bor. Shuning uchun hurmatli aziz yigitlarimizga, mana siz oila qurgansiz, oila qurishdan oldin har bir erkakning o'zini zimmasidagi o'sha muammolari bo'lishi mumkin, to'g'rimi? Yoki muammolarning yechimini topib olsam, keyin o'ylanaman, o'zimni qanday tayyorgarlik ko'rganimni sinab ko'rishim kerak degan holat ko'p edi. Lekin bugungi kunda ba'zi bir o'sha yigitlarimiz, demak, o'sha shirin damlar, 2 yosh baxtli bo'lishi, ota bo'lishi mumkin. Ertaga men shaxsiy hayotga qadam qo'yapman, men nimalarga tayyor bo'lishim kerak degan savollarni, demak, ba'zi bir yigitlarimiz esdan chiqarib qo'yishdi. Shuning uchun hurmatli yigitlarimiz, bo'lajak otalarimiz, siz farzand kutayotgan bo'lsangiz, albatta o'zingizni, o'sha holatingizni, sizdan tug'iladigan farzand mana bunday buyuk inson bo'lishini xohlayapman desangiz, demak, o'zimizni o'zgartirishimiz kerak ekan. Kimga o'xshadi bu mening farzandim? Bilmayman, kimga o'xshadi deb olib kelishlari ba'zi bir holatda meni xavotirga solardi. Kimga o'xshaydi bu sizni farzandingiz? Birgalashib hal qilamiz bu narsani. Demak, savolni boshqa javob berish kerak endi. Kimga o'xshatib qo'ydim buni? Albatta, kimga o'xshatib qo'ydim? To'pa to'g'ri yetdingiz. Demak, savolni noto'g'ri beryapmiz. Dasturxon atrofida har bir farzand ota-onaning ikki nigohiga va so'ziga e'tibor berib turadi. Kutib turadi, ulardan qanday so'z chiqadi. Agar er-xotin yana shu davrda chiroyli o'sha muomalasini yoki o'sha bir-birini maqtab,
Бір-бірні өткен дәвірлердегі үші тәрбияны чыралы холатына. Самими холатына. Албатты үші самими, үші табиғи холатты сіңдірі бері алсы, демәк біз көзгі вазифасын бәжерамыз ке, фарзантларымыз шу нәрсәні сіңдірі дағынгеге. Бүгін әсілді біз дастырхан атрафында жүді кәм гәпләші әпіміз. Табиғи гәпләшілеріміз ек қалып қалды, тұғыр мұ? Әді жанысы, нәрсі оп кемеген тақтыр дейім. Барызге шүкір. Шу дастырхан атрафында біз білен бірге отырганыз үй шүкір. Үйіңіздің үстіңізсіз. Енді шынақы бір қалатлар болы әпті. Шыны ғана бір қайтар қойды. Камераге қарап қайтар үші әпті. Демәк, барыңізге шүкір деген сөзлерін көп шылатшымыз керек. Енді кі қолыны бош қылып кіріп келерген вақты дейім. Енді біз шырғалы күті болшымыз керек. Қар қыл вазиятлар болады. Айла жар яқасыға келіп қолғаныды. Еркекларымыз ғам, айолларымыз ғам бүгін күнді психологқа мұрағат қылышы әпті де мақсат айланы сақлап қолыш. Ол қолыс инсан. Ular o'sha to'g'ri adolatli ikki tomonni eshitib, albatta ikki tomonni eshitishimiz kerak. Chunki bir yog'ochning ikki tomoni borki, bu tomonda bir boshqa manzarani ko'ramiz, ikkinchi tomonda boshqa manzarani. Har bir o'sha holatda biz ko'pincha o'sha ishlatadigan buyuk-buyuk so'zlarimiz bor. Oila muqaddas deymiz, oila undoq deymiz, lekin nima uchun shuni amalda qilmasligimiz? Bu o'sha to'g'risini aytishimiz kerak, ko'z bo'yamachilik, yasamachilik, bugun o'sha tabiiylikdan yo'qolganimiz uchun farzandlarimiz ishonmay qo'yishdi ba'zi bir holatlarga. To'g'rimi? Masalan, o'zimiz nega darsingni qilmayapsan? Men mana bunaqa bo'lganman, unaqa bo'lganman deb o'sha faqat solishtirishlarimiz. Misol uchun, biz qizlar o'zi aslida o'zimizni turmush o'rtog'imizni otamizga o'xshashini xohlaganmiz. Masalan, shaxsan men shu narsani niyat qilganman. Chunki o'sha ota obrazini biz nima uchun yaxshi ko'ramizki, o'sha nigohida, o'sha harakatida biz bilar ekamiz ma'lum bir vaqtdan keyin uzoqlashishimizni. Xo'p, o'xshadilarmi, yo'qmi? O'xshadilar. O'xshadilar. Yillar kerak bo'ladi, ochiqni aytishimiz kerak. Albatta bu narsaga sekin-astalik bilan erishilinadi. Biz o'zimiz yordam beramiz unga. Siz shunga o'xshang deb solishtirishimiz bu hozirgi aytganimizdek biroz xato. Aminligimiz sabr. Nafs, mana misol uchun o'sha nafsni holatida biz o'zimizga to'siq bo'ladigan yoki bo'lmasam to'xtatib turishimiz kerak bo'lgan uchtagina so'z. Nasib, vaqt, sabr. Hozir sizlarga bir taklifim bor. Faqat shu taklifdan oldin bir gapni aytib o'tmoqchiman. Bu hayotiy bo'lgan voqea, eshitganman. Shayximiz Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf shayximiz bilasizlar, rahmatli. U insonning otalarining ismi Muhammad Yusuf bo'lgan, o'zlari Muhammad Sodiq. Shayximiz hayotliklarida bundan bir necha yillar muqaddam oldilariga bir inson keladi. Shayxim, men bugun farzandli, o'g'il farzandli bo'ldim. Shu bir duo bering, o'g'limni otini Muhammad Sodiq qo'yaman. Sizga o'xshagan bir din peshvosi bo'lsin, taqvodor yigit bo'lsin kelajakda, deydi. Shayximiz duo beradilar, u inson ketadi. Oradan 10 yil o'tib, shu inson shayxning oldilariga qaytib keladi. Shayxim, esingizdami? Siz duo bering, berudingiz farzandli bo'lganimda. O'g'lim otini Muhammad Sodiq qo'ydim, lekin u hech ham bir sizga o'xshaydigan inson bo'ladiganga o'xshamayapti. Chunki na ota-onani hurmatini biladi, na kattalarni hurmatini biladi. Juda bir ko'cha bezori, to'pori yigit bo'lib o'sayapti deganda shayximiz javob bergan ekanlar. O'g'il Muhammad Sodiq bo'lishi uchun uni otasi Muhammad Yusuf bo'lishi kerak degan ekanlar. Demak, yana o'sha gapki, avvalo otalarni o'zi farzandiga o'rnak bo'lishi kerak. O'rgatish emas, o'rnak bo'lishi kerak. Endi taklifimga o'tadigan bo'lsak, hozir monitorga qarasak-da, mana shu ota-o'g'il munosabati, muomalasi, madaniyati deganda doim ko'zim oldiga o'sha mashhur hammamiz sevib tomosha qilgan O'tgan kunlar filmidagi Yusuf Hoji bilan Otabekning o'rtasidagi bir-biriga muomalasi, o'sha muomala madaniyati ko'z oldimga keladi. Hozir shuni bir ko'raylik, keyin suhbatni shu bo'yicha davom ettiramiz. Yigitni o'tirishini qarang mana. Otani ko'ziga qaramayapti hatto. Qarash yo'q. O'g'lim. Mana imo ishora bilan. Imo ishora bilan bir-birligini tushunishlari. Hali sen eshitdingmi, yo'qmi? Qaytaver, biz seni ustingdan bir ish qilib qo'ydik. Aqlli kishilarni o'g'illari usta qilgan ishlari albatta noma'qul bo'lmas. Biz seni unashib qo'ydik. Ana. Ana qarang. Ana madaniy. Shu holatda o'sha mana bir narsani hozir yodimga tushirdim. Dasturxon atrofida ilgari o'sha otalarimiz hammamiz o'tirgan vaqtimizda, lekin otalarimiz kelishdan oldin dasturxonga, o'sha ovqatga, taomga qo'l uzatmasdik.
Menimcha hozir ham bor bu ba'zi bir ota-onalarda o'sha hislatlarni, o'sha obrazlarni saqlab qolishgan. Lekin buni tagida juda ham katta bir chiroyli e'tiqod tushunchasi turibdiki, biz o'sha holatni qanchalik bajarayapmiz. Bugun dadang ishdan kelmasa keldi, hali kechroq kelar ekanlar. Bo'ldi, o'zlaring yeyvuringlar. Siz yemaysizmi? Yo'q, meni qonim to'q. Misol uchun biz kuzatyapmiz. Bor bu jarayonlar. Endi mana shu dasturxon atrofida o'sha muomala qilish, bu o'sha nigohlarida, misol uchun hozir dada, adajon, ota so'zlarimiz mamchi kamayib ketdi, to'g'rimi? Qo'shtirnoq ichida o'sha papasha, mamasha degan so'zlar ko'payib ketdi. Masalan, bu qanchalik yaqinlashtirish mumkin? Qanday qilib yaqinlashtirish mumkin? Misol uchun, o'z-o'zidan ayon bo'lib turibdiki, bu so'zlar bizni e'tiqodimizni, bizni o'sha ong tushunchamizni zaharlasa, zaharlaydiki, bizga bir chiroyli manfaatni ko'rsatib bera olmaydi. Ya'ni o'sha emotsiyalar, o'sha jahl qilishlar, deb sinib gapirishlar otaga, misol uchun onaga. Mana shu harakatlar hozir siz aytib o'tgandek, bu o'sha holatni shakllantirib berish kerak ota. U kutib o'tirish kerak emas. Mana shu insonga o'xshash niyat qilgan edim. Deb qo'l qo'yishtirib o'tirishimiz bu qanchalik biz uchun bir sovuq holat. Misol uchun savolni noto'g'ri beryapmiz hozir o'sha oilada qancha vaqt men farzandim bilan gaplashyapman. Misol uchun men kimlar bilan ko'proq vaqtimni ajratyapman? Misol uchun kimga ko'p vaqt ajratyapman? Masalan, o'zi aslida farzandlaring yaxshi bo'lsa, mana otalarga aytilgan, farzandlaring yaxshi tarbiya bo'lishini xohlasang, ayolingni tarbiyala. Demak, unga sharoit yaratib ber. Faqat ish qil, yo'q, manfaat. Ya'ni o'sha tarbiyani ikki xil kategoriyasi bor ekanki, birinchisi e'tiqod, ikkinchisi zamonaviy tarbiya. Biz birga o'shini birlashtirishimiz kerak aslida. Demak, so'zlarni mohiyatiga agar e'tibor beradigan bo'lsak, achinarli so'zlarimiz ko'payib ketdi hozir o'sha. Ba'zi bir holatlarda mana ilgari o'sha dastxatlarda chiroyli qilib xatlarni yozardik, to'g'rimi? Kechirim so'rashi bilmasak, hech bo'lmasa ota-onamizga xat yozib kechirim so'rardik. Hozir bir telefonda bir doston-doston SMSlar yoziladi. Bu shakllanish misol uchun so'radim, adamdan kechirim so'radim. Uzr-ku, mana shu emotsiyalar ko'payib ketdi. Oyimdan kechirim so'radim, yozib qo'ydim. Misol uchun bu yozib qo'yish emas-ku. Kechirimni avval biz o'zimiz o'rgatishimiz kerak. Kechirimni nigohimiz o'sha pastda bo'lishi, to'g'rimi? So'zlarimizni o'sha emotsiya u qalbdan chiqishi kerak. Mana shu qalbdan chiqishi asosida biz unga ishonamiz. Bugun kelinglar, biz yodimizdan chiqarib qo'ygan holatlarga bir savol beraylik-chi. Bir hafta davomida yoki shu bugun bir kunimni kuzatib ko'ray-chi. Farzandim bilan qanaqa qilib ishlasam yaxshi natijaga erishaman. Menimcha savolni o'zgartirishimiz kerak deb o'ylayman. Haqiqatan. Endi Zilola opa, mana boshdan o'tgan tabib deylar-ku. Masalan, bunaqa mavzuda menimcha ko'proq odam o'sha boshdan o'tganini va o'zi nima deb hayotda kechirganini gapirsa ko'proq tushunarli bo'ladi. Menimcha shunday. Masalan, men bilan dadam o'rtamizdagi munosabat, muomala madaniyatini aytadigan bo'lsam, o'sha yoshlikdan hozir o'ylab o'tiribman siz gapirayotganingizda, men dadamga hech qachon yo'q demagan ekanman. Yoki fikrlariga nima deydi, qarshi chiqmagan. Qarshi bormagansiz. Balkim qaysidir bir holatlarda ular ham vaziyatni noto'g'ri tushunib turib gapirganlarini bilgandirman, lekin o'shani ham aytmaganman o'zlariga hech qachon. Qarangki, mana insonni mana hozir ko'ngingiz xotirjamda, masalan bir xil davrlarga kirganda farzandlarimiz nima uchun maza qilib o'tiradi? Chunki shu narsani farzandlik burchini bajarayapti. Misol uchun, ba'zi bir holatlarda chekinishni boshlaydi yoki qatkadir chiqib kelay deydi. Misol uchun, nima uchun? Chunki unda aybdorlik hissi bor. Otasiga, onasiga nisbatan, masalan, u shunaqa bir farzandlik vazifasini bajarmayotgan bo'lishi mumkin. To'g'rimi? Mana siz hozir maza qilib eslayapsizki, demak sizda shu narsa armon bo'lib qolmaydi. Har bir o'sha hayotda uch narsa ko'p ekan. Biz ko'p mana odamlar rahmatli bizga shu narsani ta'kidlab aytgan edilar. Hayotda osmonda farishtalar ko'p. Bu bizni qo'riqlaydi. Bizga qanot bo'ladi. Yerni yuzida orzu maqsadlarimiz ko'p. Faqat nafsga berilmanglar, bolalarim. Maqsadni qo'ydinglarmi, u amalda bo'lsin. Yaxshi maqsadni ketidan rejalaringiz bo'lsin. Lekin yerning tagida armon ko'p bo'ladi.
Ya'ni siz bu o'sha holatdan kelib chiqib, vazifalaringizga armon bo'lib qolmasin. Eh, bolamga shunaqa tarbiya bersam bo'lmasmidi? Endi rohatini ko'ra olmayapman degan so'zlarni ko'p ishlatyapmiz bugun. Shuning uchun bizga armon bo'lib qolishga yo'l qo'ymaylik. Bu bizga yarashmaydi. Ayniqsa o'zbek oilasiga bizning o'sha hozirgi aytgan o'sha ikkita kategoriyani saqlab qolishimiz uchun zamon o'zgargan taqdirda ham bizning e'tiqodimiz, bizning o'sha tarbiyamiz, o'sha otalar obrazi, otalarni boriga shukr degan holatga biz shu narsani olib kelishimiz kerak. Zilola opa, kattakon rahmat. Juda ham chiroyli suhbat bo'ldi. Rahmat. Va shu o'rinda nafaqat otalarga balki farzandlarga ham tavsiyalar aytib o'tildi, maslahatlar berildi. Farzandlar ham otaga, onaga nisbatan o'sha muomalamizni to'g'rilaylik. Har doim hurmatda, e'tiborda bo'laylik. E'tirof qilib yashaylik ota-onamizni. Bir shoir shunaqa satrlari bor. U kimdan tug'ilsa shudir onasi, uni kim yaratsa shudir otasi. Qay kunga duch kelsa shu zamonasi. Ehtimol 100 karra o'zgarar jahon, lek ota-ona o'zgarmas yana yangidan. Yana bir shunaqa joylari borki, ular aybini yuziga solmoqdan til. Agar sen mart bo'lsang, o'zing bo'lganda ota yo ona ularning gunohini qilmagin takror deydi. Shuning uchun ota-onamizni ayblarini, ularni kamchiliklarini qidirishdan ko'ra, demakki, o'sha ota-onalarimizga bo'lgan muomalamizni, munosabatimizni avvalo o'zimiz ham o'zgartiraylik, o'zimiz ham to'g'rilaylik, hurmatlarini qilaylik, duolarini olaylik. O'sha onangni rozi qilsang, zamon seniki, ne zamon, zaminu osmon seniki. Agar otangni ham rozi qilsang, 18 ming olamu jahon seniki degan bir donishmandlarning gapi bor. Ota-onalarimizni har doim rozi-rizo qilib duolarini olib yashaylik. Albatta. Albatta. Zilola opa, siz bilan nafaqat bugungi mavzuda, balki har qanday mavzuda ham har qancha gaplashsak ozday tuyulaveradi. Lekin baribir vaqtimiz chegaralanganligi bois, afsus, siz bilan xayrlashishga majburmiz. Xush kelibsiz deymiz yana bir bora studiyamizga. Va so'zimni so'ngida yana nima derdim? Otalarni boriga shukr. Bor bo'lsin, har doim bor bo'lsin. Mana va yana Zilola opam gaplaridan shuni kelib chiqib ayta olamizki, mavzu bog'lanib ketyapti, qarang lavhalarga. Farzandlar ardog'ida bo'lgan ota-ona hech qachon qarimaydi. Qarimaydi, to'ppa-to'g'ri. Andijonlik bir ona xonim, hozirgi lavhamiz qahramoni 112 yoshni qarshilabdilar. Menimcha, buni siri sababi ham o'sha farzandlarini ardog'ida, e'tiborida, e'tirofida yashagan bo'lsalar kerak. Hozir lavhani tomoshabinlarimiz e'tiboriga havola etamiz, biz esa Zilola opa bilan xayrlashamiz. Rahmat. Rahmat, salomat bo'linglar. Rahmat. Qarisi bor uyning farishtasi bor deb xalqimiz bejiz aytmagan. Shunday xonadonlardan biri Andijon viloyatining Marhamat tumanidagi Sho'rqishloq mahallasida yashovchi O'g'ilchaxon Moma Rozikovadir. Xonadon egasi Moma bugungi kunda qarilik yashini surib, chor atrofiga nevara chevaralarni to'plagan. Agar xonadon egalari bir joyga jam bo'lsa, go'yo to'yxonani eslatadi. Biz bugun uzoq umr ko'rgan onaxonni hayot haqida biroz to'xtalamiz. Borishini bog'da ko'rdim, norishini ko'chada. Arzuhol aytay desam, uchramading tor ko'chada. Bog'voning o'lmasin bog'lar. Ha, ikki asr bilan yuzlashgan momo navara va chevaralariga qo'shiq va lapalar aytish bilan birga ularga ham o'rgatadi. Kezi kelganda maktabda qanday o'qishlar bilan ham qiziqib, qo'liga kitoblarni olib varaqlab qo'yadi. Chunki onaxon o'tgan asrning 20 yillarida qishloqda ochilgan dastlabki maktablarning 7 sinfini bitirgan. Har oqshom oila xontaxta atrofida jam bo'lganda Tabarruk onaxon o'tgan hayotining past baland davrlarini farzandlariga gapirib beradi. Bu hikoyalar bugungi yosh avlod uchun ertakdek tuyuladi go'yo. 10 bolani boqdim, katta qildim dadasiz. Dadasiz katta qildim 10. Xudoga shukr, umrlarini bersin. Hammasi uyida, joyida, tinch, Xudoga shukr. Katta bo'lishyapti hamma, nevara, chevara o'shancha. Nuroniy onaxondan uzoq umr ko'rishning siri nimada deb so'rsangiz, albatta harakatda, mehnatda deydi. Haqiqatan ham shunday. Zamonaviy tibbiyot tili bilan aytganda, inson ko'p harakat qilib, jismoniy mehnat bilan shug'ullansa, sog'lom turmush tarziga rioya qilganda uzoq umr ko'radi. O'g'ilchaxon momo mehnatdan sira qochmadi. Uzoq yillar dalada ishladi. Hatto 1939 yili Katta Farg'ona kanali qazilishda erkaklar bilan teppa-teng ishladi. Paxta terganman, maktabda ishlaganman. Paul bo'ldim. Bog'cha bo'ldim. Farg'ona kanalda zambalarda turpoq toshirdik. Artistlar kelib bizga konsert berardi. Halima Nosirova, Tamaraxon kelardi.
Artistler gelip tomaşa kılardık. Oğlanda tınç kısın, huzaya tendörler soksın. Poşamızı huzaya parvargı tendörünü soksın. Bizi sıralan huzaya poşamızın gelip sağa sağa yürüyler ilayı. Oğulcağın mama baştan neyine sınavatlarını ötkezmeden, ötken asrının alğıl-dalğı davulları, 30-cı illerdeki açarçilik, 2-ci han urşdan, 1-ci turmuş ortağıdan qarahat kelişi qaramay uzaq yerler kütüb yaşadı. 2-ci bar, qoşna qışlaqdaki Abdurayim degen yigitke turmuşke çıkkanda, onası qolgan 3-ta norasida bolanı öz farzandiday bağırge aldı. O'zi ham 10 ta farzand ko'rib voyaga yetkazdi. Mutabar onaxonda o'g'li bo'lganimdan faxrlanaman. Onam juda mehnatkashlar, mehribonlar, ko'p mehnatlar qilib otam yo'qligida yaxshi tarbiyaladilar. Hozir ham mehribonlik qilishadi. O'g'illarimizdan xabar olib, ko'proq bir yerlarga ketib qolsak xavotir bo'lib surishtirib, mana mehribonlik qilishadi. Hozir nevaralariga ham hammasidan kasal bo'lmadimikin, yaxshi bo'lishdimi deb xavotir olib, xabar olinglar deb mehribonlik qilishib turishadi. Hozir ham hayotga astoydil e'tibor berishadi. Mahalla ko'yga qo'l qo'shlarga mehribon. Bir ovqat qilsalar ham yoshliklarida ilinib, sinovlardan ilinib, mashina qilib, birovlarni bir narsa desangiz, yo'q, qo'y unaqa dema, maqsadim qaytib, yaxshi odam deb mehribonlik qilishardi. Oqibatlari yaxshi. Qarindoshlarga ham qo'l qo'shishligi, mahalla ko'yga oqibatli mehribon. Ko'ngillari ochiqligi uchun shunaqa uzoq umr ko'rsalar kerak. Endigina 3 nafar farzandini uyli joyli qilganda momoning turmush o'rtog'i olamdan o'tdi. Shunga ham 60 yil bo'ldi. Qolgan o'g'il-qizlarni onaxonni o'zi uyladi, chiqardi. Eng muhimi, barchasini to'g'ri so'z, halol, mehnatkash qilib tarbiyaladi. Onamni 4-chi farzandi bo'laman. Akamiz bo'lganda 85 ga kirardi. Shu onamga yordamchi bo'lib, ukalarim kichkina edi-da, erkakda qaych qilib, ashna qilib mehnat qilardik onamiz yonida. Ham dada bo'lgan, ham ona bo'lgan bu ona jonim endi. Birovga qattiq tegmas edi, birovga ozor bermas edi. Shuna qilib endi mana mehnat qilgan uchun qarib, yirtali ham kichik quvvati bor. O'lchaxon mama Rozikova 2019 yil mustaqilligimiz bayrami arafasida prezidentimizning farmonlari bilan Chuqurat medal bilan taqdirlandi. Onaxon bu mukofotga uzoq yillik samarali mehnati hamda yosh avlodni vatanga muhabbat va sadoqat ruhida tarbiyalagani uchun sazovor bo'ldi. Mumkinda Piriba davlat onaxonni 52 nafar navarasi, 100 ga yaqin chevarasi, 20 dan ortiq evarasi bor. Ha, Tabarik momo ularga pand nasihat berishdan charchamay, shunday dorilamon kunlarga yetkazganiga shukronalar keltirib, umr guzaronlik qilmoqda. Va nihoyat, va nihoyat. Tinchlikmi? Va nihoyatlab qoldingiz. Nega ajablanasiz? Men sevgan, men kutgan sahifaga navbat keldi. Voy bu. Shuni to'g'rilicha aytib qo'ya qolsangiz bo'lmaydimi? Bir pasta tashkillashtirib tashlayman, bilasiz-ku. Navbat go'zallik sirlariga. Marhamat. Bugun yog'li yuz parvarishi haqida maslahatlar berib o'tmoqchiman. Yog'li yuz terisida poralar, ya'ni yuz teshiklari juda ham kengaygan holatda bo'ladi. Shu sababli yog'li yuz terisida toshmalar toshishi kuzatilinadi. Bu jarayonda yuz terisiga antibakterial sovunlar va losyonlardan foydalanish tavsiya etiladi. Bundan tashqari uy sharoitida ham teri teshiklarini yopuvchi niqoblardan foydalanish mumkin. Hozir shunday niqoblardan birini tayyorlab ko'rsatmoqchiman. Niqob uchun bizga iliq sut, xamir turush va limon kerak bo'ladi. Yarim osh qoshiq xamir turushga 1 osh qoshiq iliq sut 1 osh qoshiq iliq sut va yarim osh qoshiq limon sharbati kerak bo'ladi. Niqobimiz bir massa holiga kelguncha yaxshilab aralashtiriladi. Mana niqobimiz tayyor ko'rinishga keldi. Endi bemalol yuz terisiga surishimiz mumkin. Barcha niqoblar toza va quruq yuz terisiga yuz chiziqlari bo'yicha surilishi kerak.
Niqobimiz tarkibidagi mahsulotlar yog'li yuz terisidagi poralar, ya'ni yuz teshiklarini juda ham yaxshi yopadi va yog'lanishni kamaytirishda yordam beradi. Bunday niqoblardan haftasiga 2-3 marotaba foydalanish mumkin. Mana niqobimizni yuz terisiga surib oldik. Niqob yuz terisida 15-20 daqiqa turadi, so'ng iliq suvda yuviladi. Niqobdan so'ng namlantiruvchi kremlardan foydalanish mumkin. Aziz ayollar, go'zallik sizlarni tark etmasin. Assalomu alaykum, O'zbekiston ko'rsatuvini tomosha qilayotgan barcha muxlislarimizga yana bir bor yaxshi kayfiyat tilaymiz va hozir bilamizki, juda ham ko'p muxlislarimiz ishga, ko'chaga otlanayotgan bo'lishlari mumkin. Ishga ketayotgan, ishga otlanayotgan muxlislarimizga oq yo'l tilash bilan birgalikda bugungi kuningiz xayrli, fayzli, barokotli va samarali o'tsin deymiz. Shu bilan birgalikda oilangiz bag'riga sog'-salomat qaytib kelishingizni ham tilab qolamiz. Mening ham tavsiyalarim bor. Aynan o'zimda sinalgan. Ko'chaga chiqishdan oldin har bir inson men uchun ohangrabodir. Hammani yaxshi ko'raman va shunga o'xshash iliq so'zlarni. Bugun kuni omadli o'tadi, barakotli o'tadi degan iliq so'zlarni o'zingizga ta'kidlab, iloji boricha oynaga qaragan holda ta'kidlab ko'chaga chiqing va yumushlaringizni bajarishda davom eting. Ko'rasiz, kechga qadar kayfiyat a'lo darajada bo'ladi. Buni men ham sinab ko'rganman, rostdan ham zo'r bo'ladi. Haya, hozir birgalikda o'rganamiz sahifasiga navbat berishimiz kerak. Albatta. Birgalikda o'rganamiz barchamiz, iloji bo'lsa yozib oling. Xabaringiz bor, yaqinda AQShning Miami shtatida hamyurtimiz sport ustasi Olimpiya o'yinlari sovrindori Murodjon Ahmadaliyev professional ringdagi navbatdagi jangida bir yo'la ikkita yo'nalish bo'yicha chempionlik kamarini qo'lga kiritib qaytdi. Bu albatta barchamiz uchun ham juda quvonarli hol. Albatta. O'zbekiston iftixori ordeni sohibi, vatanimizning sodiq farzandi, mart o'g'loni Murodjon Ahmadaliyevni Namanganda kutib olish jarayoni juda katta tantanaga aylanib ketdi. Keling, mana shu kayfiyatni, shu tantanani sizlarga ham havola etaylik. Marhamat. Avtomobillar korteji hamrohligida Pop tuman bo'ylab borar ekanmiz. Yo'l chetlarida qo'llarida bayrog'imizni tutgan holda yoshlar, o'quvchilar chempionimizni olqishladilar. Uyg'ursaroy ko'chasidagi mana bu manzarani kuzatish ham maroqli, ham hayratli. Pop shahri markazidagi madaniyat va istirohat bog'ida bokschimizni o'zgacha tarzda kutib oldilar. Marosimda so'zga chiqqanlar mamlakatimiz shani, obro'si uchun kurashayotgan yoshlarning o'ziga xos vakili bo'lgan Murodjon erishgan yutuqlar. Bu mamlakatimizda yoshlarga, sportchilarga yaratib berilayotgan sharoit va imkoniyatlarning samarasi ekan. Alohida e'tirof etdilar. Chempionga havas qilguvchi yoshlarning safi juda ko'p. Ularga ko'rsatilayotgan ehtirom uchun chempionimiz o'z minnatdorchiligini bildirdi. Chust shahri ostonasidan tortib to Mavlono Lutfulloh nomidagi madaniyat va istirohat bog'igacha bo'lgan yo'ldagi manzarani so'z bilan ifodalash mushkul. Boisi yurtdoshlari, hamshaharlari, yoshi qari birdek Murodjonni ko'rish, uni tabriklash uchun go'yo ko'chaga ko'chib chiqishgandek. Maxsus mashinada karnay surna sadolari kortejni manzil sari yetakladi. Yo'lalgan chempion ham qo'llarini silkitib, hamshaharlariga rahmat aytdi. Istirohat bog'iga yig'ilganlar xuddi o'z jigari, o'z farzandi kabi chempionni mehr bilan kutib oldi. Mehnat faxriylari, nuroniylar, yoshlar vakillari Murodjonni chin dildan muborakbod etdilar. Har bir ota-ona farzandini oq yuvib, oq tarab, yurtkorga yarasin degan ezgu niyat bilan tarbiyalaydi. Murodjonning yurt dovrug'ini dunyolarga taratgan har qanday ota-onaning g'ururlanishi tabiiy. O'zbekona urf-odatlarimizga ko'ra chempionga to'n va chust to'ppisi kiydirilib, gullar hadya etildi. Shundan so'ng avtomobillar korteji yo'lga tushdi. To'raqo'rg'onliklar ham bokschini yo'llarida turib olqishladilar. Gullar shahri Namangan keyingi yillarda nafaqat go'zalligi, mahsulkorligi, balki sportchilari bilan ham jahonga tanilmoqda. Joriy yilda Tokioda bo'lib o'tadigan 32-chi yozgi Olimpiya o'yinlariga yo'llanma olgan 5 nafar sportchilarimiz uchun Murodjonning yil boshida erishgan g'alabasi o'zgacha ruh bag'ishlaydi desak yanglishmaymiz. Ular safi yanada ko'paymoqda. Olimpiyachilarimiz ham
ham o'z yo'nalishlari bo'yicha jahonda tengsiz ekanliklarini namoyon etadilar. Namangan shahri bo'ylab yurgan avtomobillar kortejini shahar ahli, yoshlar, sportchilar, o'quvchilar, ayollar va onalarimiz peshvoz chiqib kuzatdilar. Nihoyat kortej alohida bezatilgan marosim o'tkaziladigan asosiy binoga yetib keldi. Yaqindagina mukammal ta'mirdan chiqarilgan viloyat madaniyat markazi maydonida o'zgacha shukuh barcha jahon chempionini intiqlik bilan kutib turibdi. Murojan Ahmadaliyev mashinadan tushib bir qadam qo'ymasidan hayqiriqlar, olqishlar, qarsaklar maydon uzra baralla yangradi. Madaniyat markazi zalida esa chempionning oxirgi jangi va uni kutib olish, taqdirlash marosimlarini o'zida aks ettirgan videoroliklar namoyish qilindi. Viloyat jamoatchiligi, nuroniylar, faxriy sportchilar, murabbiylar, yoshlar vakillari barchasi O'zbekiston iftixori, jahon chempioni Murojan Ahmadaliyevni guldiroz qarsaklar ostida kutib oldilar. Dastlab bokschimizga viloyat hokimining tabrigi o'qib eshitildi. Shundan so'ng chempionga uni voyaga yetkazgan ota-onasiga ehtirom ramzi sifatida viloyat hokimining sovg'asi Damas avtomashinasining kaliti tantanali tarzda topshirildi. Bu sovg'ani Murojan shu yerning o'zidayoq otasiga taqdim etdi. Bu kabi bardavom qarsaklar, olqishlar esa har bir ota-onaga faxr va g'urur bag'ishladi. Ko'rsatilgan e'tibor va ehtiromlar uchun prezidentimizga, xalqimizga chuqur minnatdorchilik bildirgan chempion va uning onasi qalbida shu yerda yashash qanday baxt ekanligini tuyish qiyin emas. Shundan so'ng chempion ishtirokida yoshlar bilan muloqot o'tkazildi. Maroqli, ochiq va samimiy uchrashuvda yoshlar o'zlarini qiziqtirgan savollar bilan murabbiylar, yosh bokschilar, talabalarning savollari chempionni befarq qoldirmadi va ularning barchasiga javob berdi. Yurt o'g'lonlarining dunyo miqyosidagi g'alabalari ijod ahliga ham ilhom bag'ishlaydi. Namanganlik shoira Rislog'oy Xotamova qalamiga mansub yangi qo'shiq shu koshonada ilk bor yangradi. Uni xonanda Sohibjon Tojiboyev ijro etdi. Yosh iste'dodli san'atkorlar ijrosida qo'shiqlar davraga zavq va shavq bag'ishladi. Juda ham yaxshi kutib olishdi, boshim osmonga yetdi. Bunaqa darajada kutib olishlar deb o'ylamagandim. Butun o'zbek ahlini Xudo xohlasa shunaqa g'alabalarim bilan xursand qilaman Xudo xohlasa. Xalqimiz, ota-onam, murabbiylarim, o'z minnatdorchilik bildiraman. Shu kecha kunduz emasdan qo'llab-quvvatlab duolar qilishdi. Murojan chin ma'noda mamlakatimiz faxri va g'ururi timsoliga aylandi. Bu g'alabasi bilan u 42 yillik rekordni takrorlab, o'zbek boksi tarixida ikki yo'nalishda chempion bo'lgan ilk bokschiga aylandi. Bunday g'alabalar, yutuqlar bardavom bo'lsin. Yurtimiz dovrug'i jahon uzra taralaversin. Assalomu O'zbekiston dasturi uchun Namangandan Dilfuza Boltaboyeva, Farhod G'ofurov. Hozir tomosha qilib turib etim junjib kelib ketdi. Shunaqa g'ururga to'lib ketdi. Qanchalik faxrlanarli holat. Vatanimizda shunday chempionlar ko'payaversin. Mart o'g'lonlarimiz faqat va faqat yutuqlarga erishsin. Va hozir rejissyorimizdan, muallifimizdan bir yangilik eshitib qoldim. Shuni tomoshabinlarimizga ham aytib qo'ya qolaylik. Albatta. Keyingi haftadagi Assalomu O'zbekistonni ayni mana shu soniga, ya'ni chorshanba soni ko'rsatuviga Murojan Ahmadaliyevni dunyoga keltirgan onajonlari bilan birgalikda taklif qilganmiz. Suhbatni, ko'rsatuvni o'tkazib yubormaysizlar degan umiddamiz azizlar. Qadrli muxlislar, dasturimiz esa davom etadi. Mana qadrli teletomoshabinlar, ko'rsatuvimizning musiqiy sahifasining mehmoni, kutilgan mehmonimiz, ustoz san'atkorimiz, O'zbekiston, Qoraqalpog'iston xalq artisti, bugungi kundagi o'zbek qo'shiqchilik san'ati osmonidagi porloq yoshlarimizdan ustozimiz G'ulomjon Yoqubov kirib keldilar. Assalomu alaykum ustoz. Assalomu alaykum ustoz. Xush kelibsiz. Alaykum assalom, yaxshimisizlar? Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Alloh. Endi ustoz ijodlariga nazar solganimizda bir an'ana bor. Ya'ni kim o'sha har yil bahorning birinchi kunida konsert beradilar. Chunki tug'ilgan kunlari ham. Va bizni ko'rsatuvda ham bir narsa an'anaga aylandiki, ustozni konsertlardan oldin suhbatga chaqirish. Zo'rda. Demak, har yil shu konsertdan oldinroq bir bo'sh vaqtlari bo'lganda, endi yana bir narsaki, ustoz mana shu sizni har doim bir sarvqomat bo'lib chiroyli kelishgan qaddi-qomatingiz. Doim chiroyli kiyimlarda. Chiroyli kiyimlar. Shu o'zingizni mana shunaqa saqlashni siri nimada? Sirini bilmayman, lekin odamzod o'zini hurmat qilish kerak. Qachon o'zini hurmat qilsa, boshqalarni ham hurmat qila oladi. Albatta. Undan tashqari nimada? Go'zallikni sevish kerak. Ertalabdan turib bir go'zal odamga ko'zingiz tushsa, qani yana chehrangiz ochilib, kechgacha rohatda yurasiz, maza qilib, o'ynab kulib. O'shancha demoqchimanki, bizani O'zbekistonimizdagi go'zallik dunyoda yo'q.
Hocacı bizi yurtumuz için akıp güzel, hamişi güzel olsun. Bizi talabımız hem, ne dedi, arzuyumuz hem şu. Aslında o'zi qalbi go'zal inson go'zalliklarni ko'ra olarkanda mana ustozni hozir bir katta sirlarni bilib oldik. Hozir hozirgi davrga qadar chiroyli bo'lib yurishlari, shunaqa ovozlarini jarangdor bo'lib yurishlari qalblari muhabbatga, sevgiga limmoli. To'la. Va yana bir narsa borki, mana G'ulomjon akam kirib kelishlari bilan studiyada ham qanaqadir bir boshqacha kayfiyat faiz bo'ldi. Boshqacha kayfiyat, boshqacha faiz kirib keldingiz. Ming rahmat. Ilohim qay davraga shunaqa deyishadiki, Shukur Burxonov haqida. Shukur Burxonov kulganda xuddi dunyo kulganday bo'lardi, deyishardi. Ko'rganman, Shukur akam. Ha. Mana sizda ham bor shunaqa bir hislat, xususiyat, shu fazilat sizni hech qachon tark etmasin. Rahmat, rahmat. Endi muxlislaringiz, muxlislar, biz ham muxlismiz, ashaddiy muxlismiz va sizdan ko'p narsa o'rganamiz, ustoz deymiz o'zimizga. Ko'p zapslaringizni eshitamiz, har tomonlama ibrat olishga harakat qilamiz. O'rganib qolishganki, har doim tug'ilgan kuningizda o'sha konsert jarayonlari mana hozirda mashq jarayonlari ketyapti, adashmasam. Ancha bo'ldi ketayotganiga. Bu yil chunki bu hozirgi bu yilgi konsert sal boshqacharoq bo'lishi, butun mana yonimizdagi shogirdlarimiz, ukalarimiz hammasi qatnashadi. Bir 22 ta, 24 ta xonanda mana qo'shig'imni birga ijro etib, duet qilganmiz. Ularni hammasini birga chiqamiz. Bu shunchi sal boshqacharoq tushdi bo'la, har yili o'zim konsert qilardim, lekin bu yil shunaqa bo'ladiki, shogirdlar bilan. Shogirdlar, keyin ukalarimiz bilan hamma yonimizdagi xonandalar, taniqli xonandalar hammasi ko'pchilik qatnashyapti, shuning uchun sal boshqacharoq tushdi bo'ladi. Ha, undan xabarimiz bor. Internet sahifalarida ayniqsa Yorqin Xo'jani kuzatib turaman ijodini. Yorqin Xo'ja, mana Farruh akam, Xayrulla Sulay, hammasi yodgor akam bor. Hammasi yodgor Sadiyev ham bor, hammasi G'iyos Boytayev ham bor. Mana juda ko'pchilik, juda ko'pchilik. Endi uning uchun konsertga kelishsa kimni xohlasa shuni ko'rishadi. Albatta, Xudo xohlasa biz ham o'tiramiz, birinchi qatorlarda. Albatta boramiz. Endi ustoz, bitta narsa borki, bugungi kundagi o'sha estradni qo'shiqlar deymiz, shularda deyarli avj pardalari yo'qolib ham boryapti ba'zi bir ijodkorlarda. Lekin sizni qo'shiqlaringizga nazar tashlaganda sizniki hattoki boshidan avj bilan boshlanibdi. Endi bitta narsa borki, bizni ustozlarimiz shunaqa o'rgatishgan, shunaqa o'rganganmiz, shunaqa qulog'imizga faqat shunaqa qo'shiq kirgan yoshligimizdan boshlab. Endi hozir juda sig'izlashib ketdi. Estrada degani bu ovozi yo'q odam etsin degani emas bu. To'g'ri. Estrada mana butun jahon estradasini eshitsanglar, butun osmonda yuradi, falayda yuradi estradani qo'shiqchilari, to'g'rimi? Mana bir bitta kichkina misol quyushtinda olsak, masalan, qanaqa ovoz bu? To'g'rimi? Estrada yulduzi. Estrada yulduzi. Masalan, bizada shunaqa tushuncha, balki boshqacharoq tushunadiganmi? Bunda kichkina ovoz bilan bitta narsani qaytarib boshidan oxirigacha shu ashula tamom bo'ldi deydi. Qachon men poylayman shu daromad qachon? Ovji qachon? Katta ovji qachon? Biz shunga o'rganganmiz. Chunki biz ustozlar shunda o'rgatganki, qo'shiq qachonki daromad ovji bo'lmasa qo'shiq bo'lmaydi. Qo'shiq emas. Qo'shiq emas degan narsa o'rgatilgan. Shu fikrimizda har doim turib, nima qo'shiq qiladigan bo'lsak, albatta avj bo'lmasa, men shuni aytmayman deyman. Ashula aytmagan ma'qulundan ko'ra. O'shaning uchun shunda gapirib aytayotgandan ko'ra, bitta bir xillar shunda boshlaydi, ma'no qilib, boshidan oxirigacha bir xil gapirayotganga o'xshaydi, gapirayotgan. Uni faqat muzika qo'ygan tegiga. Shunaqa tuyuladi-da. Endi bu jon qiynamasa, bir akamiz bo'lardi o'tirishga borganda, siz qiynaling, biz maza qilaylik dedi. Siz ovjiga chiqing, dog deying, qiynaling, biz shunda maza qilaylik. Chunki uni ma'nosi boshqa narsada. Shu ovjiga chiqqanda odamlarda qanaqadir tortish bo'ladi. Tortish. Masalan, men shu Ozarbayjonga bir konsertga borganimda, bir anaqa Sabir bobo degan bir doirada chiqib maqom etdi, shunda har bitta nolasida, ovjida odamlar o'rnidan turib qarshichalar. O'rnidan turib. O'shaning uchun bizada men shu ovj yo'qolib ketayotganda necha marta aytdim ham, ko'p gapiramiz bu gapni. Endi buni vaqti keladi. Mana fonograma yo'qolib boryapti. Yo'qolsa ovozli bolalar chiqadi, ovozli qizlar chiqadi. Saralanadi. Xudo xolasi shu kunda keladi. Lekin o'sha butuni qoladi,
Qolgani rahmat o'zini boshqa ishini qildir. Va qolaversa bizni milliy estrada yo'nalishida kuylangan qo'shiqlar ham o'zagi baribir bizni milliy mumtoz ashulachilarimiz. Mumtoz qo'shiqni bilmasa, klassikani bilmasa hech qachon bunaqa qo'shiq chiqa olmaydi. Chunki mana bizni lahanimizni ko'targanda shu musiqa shu maqom klassik kuylar bilan men o'sha boshlanishidan shu klassik kuylardan qo'shiqlardan boshlaganman. Уже hozir men 5-10-tasini yana yozib qo'ydim. Mana shu Segoh bormi, anaqa bormi, hamma narsani ko'p yozib qo'yganman. Shunda bu odamlarning balki fikri boshqacharoq bo'ladi. Bu faqat estrada aytadi, buni qanday narsa aytib olmaydi degan fikr ham bo'lishi mumkin. Bir kun tortishib tursam, "Ey, siz hali to'g'ram chalasiz." Men 8 yil o'qiganman, 20 yil, 25 yil tortishganman. Qo'shig'imda hammasi tor bilan ijro. Endi keyingi paytda u narsani ijro etilmaguncha odamlar ko'rgan narsasini biladi. U eshitmagandan keyin, "Ah, bu faqat shunaqa narsa aytadi-yu, klassik narsani yetmaydi" degan fikr ham bor. Lekin shu fikrlarga ham yana tayyorlab qo'yganman. Konsertda nuqta qo'yamiz. O'sha ijtimoiy tarmoqlarda YouTube tarmoqlari bor-ku, o'shalardan ko'rib bilib kelyapmizki, o'sha yoshligingizdan ham ustoz, ham mumtoz, ham lirika, ham estrada yo'nalishini teng olib borayotganingizni xalqimiz ko'rib albatta shuning uchun ham ixlos baland sizga deb o'ylayman. Salomat bo'lishin. Endi bu o'zbek qo'shig'i juda ham mukammal. Klassik qo'shiqlar mukammal. Ildizimiz san'atda shunaqa baqvatki, undan faqat foydalanish kerak. San'at ahli, xonandalar bundan foydalanish kerak. Uni yodaki ichidan his qilib, yodlab olib, o'zi qo'shiq qilsa, mana shunga ergashsa o'sha ildizdan foydalansa, o'shandan ozgina narsa ibrat olsa, ana bu haqiqiy yana o'zbek qo'shig'ini rivojlantirish, yana o'zbekona narsani ko'paytirish ham dunyoga ko'z qilish bo'ladi. To'g'ri. Chunki mana Italiya nimaga ovozini borini ko'rsatishadi? Bizda juda ham baland ovozlilar ko'p bo'lgan. Masalan, Italiya qo'shig'i bilan qo'ysa, o'zbekning o'sha klassik qo'shiqlarini qo'ygan juda baland yetilgan qo'shiqlar bor. Hech kam joyi yo'q. Bizniki shunaqa boy san'atimiz. Shuning uchun foydalanish kerak. Yoshlar oson yo'lda emas, qiyin yo'lga kirish kerak. Shundan foydalanish kerak. Va hozirgi hamma sharoit bor. Ilgari bunaqa sharoit bo'lgan emas. Xudoga shukrki, mana bizni zamonimiz shunaqa texnika zamoni, hamma narsa. Agar ovozi yo'q bo'lsa ham, mana hozir taksist bo'lsa ham, tashvilarni yetib aylantirib, aylantirib palonchi bo'ladi. To'g'rimi? Ovoz ham kerak emas, chunki uni aylantiraveradi, qulog'iga tiqaveradi. Undagi o'rnashib qoladi. O'rnashib qoladi. Chunki uni shartdan emas anaqa bo'lish. O'shaning uchun g'alvir ko'taradigan payt xudo xolisi kelyapti, bo'ladi narsalar. Ustoz, shu joyida bir yoshlarga ko'rsatib qo'ying, shu isboti bilan bir xirgoya qilib bering. Avsh pardasan. Ana bo'lardi-yu, aqlim oldi go'zalning. Aqlim oldi go'zalning. Olog'ligi, sho'xligi. Aqlim oldi go'zalning, olog'ligi, sho'xligi. Qalbga inob soldi-ku. Shahloligi, zo'rligi. Kulsa kular oy quyosh. Ko'rgan yigit dedi oq. Kulsa kular oy quyosh. Ko'rgan yigit dedi oq. Yurishlaringga jonim. Besh ketaman de voh voh. Yurishlaringga jonim. Besh ketaman de voh voh. Voh voh. Nega shu boshlanadi bu yana? Bu hali qo'shiqni boshlanishi. Boshlanishi. Ovozingizga ko'z tegmasin ustoz. Boshlanishi. Endi bu qo'shiqni mana endi jonli ijro bo'ladi. Og'abey bilan birga aytyapmiz buni. Konsertda. Konsertda og'abey bilan birga ijro etiladi. Shu duet qiladi. Ha, duet qiladi. Hozir qo'shiqlarimiz hammasi duet bo'lib, yana konsertda ko'riladi shu. Albatta, betakror bir konsert bo'lishiga hech ham shubhamiz yo'q. Biz ham intizorlik bilan shu kunni kutamiz. Ustoz, endi yana savollar tug'ilaveradi-da.
Mana bugungi kunda chiqib kelayotgan xonandalarimiz bor. Estrada yo'nalishida, mumtoz yo'nalishida, qisqa qilib aytganda, mana shunaqa yoshlarimizga ustoz maslahatingiz. Men necha marta gapirdim, ko'p gapirdim, misollar keltirdim. Masalan, shunday narsaki, ustoz otangdek ulug' degan bo'lsa, masalan, bizni bitta nima deydi? Bir yaxshi otga bir qamchi deydi. Yaxshi. Necha marta aytilgan, lekin unga itoat qilinmayapti. Ko'plari itoat qilganlari ham bor. Itoat qilmayotganlari ham bor. Chunki bu vaqtinchalik ham narsa. O'zi hayotda o'zi vaqtinchalik. Inson o'zi vaqtinchalik bu hayotga. O'shanda faqat bu osmonlik hech kimga yarashmaydi. Allohning ishi bu. Lekin bu haqiqatda to'g'ri ko'pi shunaqa yulduzli kasalligiga uchragan. Oje kitob qo'shig'i yayrab ketganiga men shunaqa bo'ldim. Umrim oxiriga shunaqa bo'laman deb o'yladi. Bo'lmaydi. Hech qachon umrim oxiriga shunaqa narsa bo'lishi mumkin emas. Bu hayot baland pastlikdan iborat. Bir tushadi, bir chiqadi, bir afsuslanadi, bir xursand bo'ladi. Hayot shu. Undan kurashdan iborat. Hayot kurashdan iborat. O'shaning uchun demoqchimanki, bu hammasiga bir iltimosim bor, misol uchun yoshlarga shu narsadan qochish kerak. Yulduzlik kasallikdan qochish kerak. Yoshlarga ham nima deydi? Insofli deymiz. Ular shu kasallikdan qochsin, yaxshilik qilsin. Har bitta odam bir-birini sevsin. Har bitta odamning o'zining yo'li bor. Har bitta odamning o'zining rizqi bor. To'g'ri. Hech kim rizqini olib yeya olmaydi. Chunki Alloh bergan rizq hamma navbatma-navbat o'tadi. Shuning uchun bir-birimizga g'animatmiz hammamiz. Shuning uchun do'stlar, faqat yaxshilik qilinglar. O'zbekistonimiz gullab yashashiga azgina bo'lsa ham hissamizni qo'shaylik. Hozir ustozni kutayotganimizda qo'shiqlarni eshitib qoldimda va iltimos qildik ustozdan hali hech qaysi bir telekanal orqali yoki radio to'lqinlar orqali xalqimizga taqdim etilmagan. Aynan oldimizda turgan o'sha yangi konsert dasturida ijro etiladigan bir qo'shiqni quloqimga chalindi, eshitdim va bitta eshitgandan qalblarni larzaga keltiradigan qo'shiq bo'ldi. Hozir ustoz shu so'zlarga, shu fikrlarga ulangan holda mana shu qo'shiqni xalqimizga taqdim etsak. Xo'p, lekin ustoz bir ovoz sozlab olgunlarcha hozir bitta lavhamiz bor. Rustam Abdullayevni yaxshi bilamiz. Shu Rustam Abdullayev O'zbekiston san'at arbobi. Shu insonni bugun tavallud topgan kunlar ekan. Ha, tabriklaymiz. Shularga bag'ishlangan bir lavhani ko'ramiz. Ungacha ustoz ovoz sozlab oladilar, anondan keyin qo'shiqni eshitamiz. Marhamat. O'zbekiston Respublikasi san'at arbobi, Respublika davlat mukofoti sovrindori, kompozitor Rustam Abdullayev zamonaviy o'zbek musiqa san'atining zabardast ijodkorlaridan biridir. Sharq va g'arb mumtoz musiqiy san'atlarining an'analari izidan borib, turli janr va shakllarda musiqiy asarlar yaratib, vatanimiz musiqiy madaniyati va san'atining rivojlanish jarayoniga samarali hissa qo'shib kelmoqda. Rustam Abdullayev 1947-yilning 12-fevralida Xorazm viloyati Xiva shahrida ziyolilar oilasida tug'ildi. Otasi Abdullayev Otajonov va onasi Gavhar Matyoqubovalar farzandlarining musiqaga qiziqishini sezib, musiqa maktabiga olib borishdi. Rustam Abdullayev o'rta ta'lim maktabida o'qib yurgan yillari musiqa maktabiga qatnab, rubob chalishni o'rgandi. 1962-yilda Toshkent musiqa bilim yurtiga o'qishga kirdi. O'quv yurtida Rustam musiqiy qobiliyati, mehnatkashligi bilan boshqalardan ajralib turar edi. 1965-yili Toshkent davlat konservatoriyasiga o'qishga kirib, taniqli kompozitorlar Rumil Vildanov va Boris Giyenkadan ta'lim olib, 1972-yilda fortepiano uchun konsert bilan muvaffaqiyatli bitirdi. Rustam Abdullayev konservatoriyada o'qib yurgan yillaridayoq iqtidorli kompozitor va mohir pianinochi sifatida tanila boshladi. Qozog'istonda o'tgan O'zbekiston adabiyoti va san'ati kunlarida qatnashib, o'zining fortepiano konsertini simfonik orkestr bilan ijro etdi va muvaffaqiyat qozondi. Shuningdek, Gruziyada Moskva shahrida o'tkazilgan yirik anjumanlarda Xirosima faryodi va Hijron nomli asarlari bilan ishtirok etib, laureat bo'ldi. Rustam Abdullayev turli janrlarda qator musiqiy asarlar yaratdi. Bular orasida 3 yirik asari sahna yuzini ko'rib, san'at muxlislari olqishiga sazovor bo'ldi. Sadoqat nomli operasi, Shoshma quyosh nomli balet oratoriyasi va Xiva ordeni nomli operasi shular jumlasidandir. Kompozitor Rustam Abdullayevning ijodida simfonik, vokal simfonik, fortepiano musiqalari asosiy o'rinni egallaydi. 3 simfonik poema, fortepiano uchun 10 ga yaqin asarlar shular jumlasidandir. U butun dunyo bo'yicha o'tkazilgan yosh kompozitorlar
yoshlarning ko'rik tanlovlari va festivallarda ishtirok etib, ko'p marotaba mukofot va laureatlikni qo'lga kiritdi. 20 ga yaqin davlatlarda asarlari ijro etildi. So'nggi yillar ichida Rustam Abdullayev romans va qo'shiq janrlarida barakali ijod qilib kelmoqda. Uning qo'shiqlari xalq hofizlari, tutorchilar ansambli, estrada qo'shiqchilari ijrosida ommalashmoqda. Bular to'ylaring muborak, Turon turnalari, go'zal vatanim, piyola kabi asarlardir. O'zbekiston teleradio kompaniyasi qoshidagi bulbulcha bolalar xor jamoasi uchun mazmundor, jozibali qo'shiqlar yaratgan. Jumladan, olam gulga to'laversin, charx palak, parvozdagi qushchalar, mustaqillik lolalarimiz, do'stlik qo'shig'i, shodlik va tinchlik, gullola kabi juda ko'p qo'shiqlarni yaratdi. Musiqa san'atiga qo'shgan hissasi uchun Rustam Abdullayev O'zbekiston Respublikasi san'at arbobi faxriy unvoniga va respublika davlat mukofotiga sazovor bo'ldi. Mana shunaqa ulug' insonlarimiz bor, xalqimizdan yetishib chiqqan. Albatta, mana shunaqa ustozlarga har doim mos, xos bir avlod bo'lib yashashimiz kerak, to'g'rimi ustoz? To'g'ri, to'g'ri. Salomat bo'lishsin. Qadrli muxlislar, va'da qilganimizdek, Assalom O'zbekiston dasturida premyera, yangi qo'shiq O'zbekiston va Qoraqalpog'iston xalq artisti G'ulomjon Yoqubov ijrolarida. G'animat. G'animat qo'shig'i albatta. Ofaring. Birinchi tomoshabinlar bo'ldik. Qanday go'zal qo'shiq. Albatta. Katta rahmat. Bu qo'shiqlarni konsert jarayonida, konsert dasturida, jonli ijroda yana ustozdan eshitamiz. Barchangizni konsertga taklif qilamiz. Salomat bo'linglar. Rahmat. Sog' bo'linglar, yurtimiz tinch bo'lsin, osmonimiz musaffo bo'lsin, O'zbekistonimiz gullab yashnaversin. Butun dunyoga ko'z-ko'z qilaveraylik O'zbekistonni. Sog' bo'linglar. Rahmat. Kelibsiz ustoz. Rahmat. Ustoz, yana bir savol, qisqa savol, ko'rsatuvimiz yakunida Assalom O'zbekistonni ko'rib turasiz. Ha. Unda keling, ertangi dasturga ham bir sizda ham qiziqish uyg'otish uchun ertangi dasturni anonsi bilan tanishib olsak-da, undan keyin xayrlashib sizga ham ruxsat beramiz. Xo'p, sizni ketkizgimiz kelmayapti. Xo'p, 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 salomat bo'ling. Sog'liqni saqlash vazirligi qoshida sanitariya epidemiologik osoyishtalik agentligining koronavirusga qarshi kurash markaziy shtabi faoliyat yuritadi. O'sha shtabning bugungi kungi ma'lumotidan bir nuqta beraman. Marhamat. Hozirgi kunda shunaqa bir yangi seriya o'yladikki, ya'ni javondagi 100 javohir. O'z nomi bilan aytib turibdi, o'sha javonimizga 100 javohirni to'plab qo'yish imkoniyatimiz bor. Ertangi ko'rsatuvga ham bir qiziqish uyg'ondi, ko'rishga intiqlik bo'ladi endi. Ustoz, ikki og'iz muxlislarga agar tilagingiz bo'lsa yo'llab qo'yasiz. Bu aziz muxlislar, biz jiddiy sizlarni hurmat qilamiz, yaxshi ko'ramiz. Chunki har bitta xonadonda qo'shiq yangradi. Har bitta xonadonda chaqaloqni ovozi yarasin. Har bitta xonadonda to'y tomosha bo'lsin. Yurtimiz tinch bo'lsin, xalqimiz to'q bo'lsin, har doim go'zallik sizlarga yo'ldosh bo'lsin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Rahmat. Xush kelibsiz ustoz. Shu vaqt bo'linglar. Mana ustozdan biz bir ko'taring kayfiyat oldik o'zimizga. O'ylaymanki, shu kayfiyat bizni tomosha qilib turgan muxlislarga ham ta'sir qildi va mana shu kayfiyat sizlarni kun davomida, hafta, yil kerak bo'lsa umr davomida tark etmasin deymiz. Barchangizga sog'lik, salomatlik, sihatlik tilaymiz. Bu umr g'animat. Shuni unutmanglar. Keyingi dasturlarda ko'rishguncha omon bo'linglar sizlar. O'zbekiston telekanalida qoling. Xayr, salomat bo'linglar. Ustoz, katta rahmat. Sog' bo'linglar. Juda mazza qildik.